Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz va go'zal opajonlarimiz, bizani doimiy kuzatadigan opa singillarimiz, onajonlar, xolajonlar. Ustimdagi mana bu yangi kelgan bilmandoli штапель li asal ko'ylagimizga bitta qarab qo'yinglar. Hammanglarga yarashib ketaveradigan турецкий bilmando materialdan, ya'ni штапель. Mana ko'ryapsizlar, asal judayam качество si antiqa, bu качество judayam zo'r, materiallari 4 metrdan oshib ketgan shunaqa ajoyib ko'ylaklarimiz keldi. Ketdi, yaqinroqdan ko'rsatamiz. Opalar, ko'ryapsizlar, hozirgi eng трендовый rangi choco rangi. Bu hamma opalarimizga yarashib ketaveradi, oppoqqina opalarimizdan bug'doy opalarimizgacha ketaveradigan rang, изумрудный расцветка. Buni sevadiganlar o'zligi bilishadi, hammaga yarashadigan asal расцветка. Opajonlar, размер i 48 dan 60 gacha, narxi 230 mingdan, турецкий bilmando. Qolgan ranglari qora va ustimdagi mana bordo rangi. Shoshilasizlar ham.